Hurmatli fuqarolar, erkaklar ve ayollar. Maşina haydash uchun guvohnomasi borlar. Adliya vazirligi sizni xabardor qiladi. Guvohnomani yangilash uchun odamlarda harakat susaydi. Yil oxiriga borib kuchaydi. Navbat ko'payib ketsa, kompyuterlar tutaydi. Sizga qulaylik uchun muddat yana uzaydi. Eski haydovchilik guvohnomasi hali kuchga egadir. So'nggi muddat 2023 yil 31 dekabr. Voy bo, bir yil bor u kungacha. Kim bor u, kim yo'q ungacha. Vaqt juda tez o'tadi. Shuncha cho'zdik, yetadi. Ertadan harakatni boshlang. Ja, shoshqaloqda bu yoshlar. Erta bo'lsin, ko'ramiz. Jorsu, xadra yuramiz. Taksi kerakmi, brat? Yayo yuraman, rahmat. Guvohnomangizni yangilang. Ey, mendan boshqa odam yo'qmi? Buncha menga yopishding. Qani hali plan to'lsin, almashtiraman, vaqt kelsa. Oyliq bir kishi bo'lsa, bir deganda yuramiz. Hozir pishib olamiz. Mashinangiz to'ldi-ku, 4 ta odam bo'ldik-ku. Qayoqqa odam olasiz? Buncha feli tor odamsiz. Benzin nech bor, bilmaysiz. Ey, namuncha nolisiz. Guvohnomani yangilaysiz. Tosh hammang, qo'yliq atmen. Kayfiyatimni qirqding. Ana, marshrutga uchmang. So'raysan, provas yangimikan. Oo, qalampir yo'qmikan? Yo'qmi, ishtaha, oling. Bemalol tushlik qilib oling. Keyin, davlat xizmatlari markazlariga boring. Guvohnomani yangilang. Guvohnomam yangiday. Hali bir yil yaraydi. Hamma shunaqa o'ylaydi. Oxirigacha sudraydi. Keyin yil oxirida davlat xizmatlarida ana navbat qaynaydi. Vaqt yo'qotyapsiz, rosa. Ne oddiy kirakash bo'lsam, oldin boylar yangilasin. Yangilaymanmi yo'qmi? O'zim bilaman, xo'pmi? Bizni yo'rig'imiz bo'lak. Qozon kabobni tezlat. Men ham hal olganim yo'q. Zato bo'lganim yo'q. Yangilash ham tekin emas. 300 ming mayda pul emas. Shaxsan menga kapeka. Vaqt topish qiyin aka. To inson loqayt ekan, idrok etmaskan toki. Yangilanishlar bekor. Taraqqiyot yangilik talab etadi. Yangilik eskilikdan voz kechadi. Inson oldinga intilmasa, jamiyat orqaga ketadi. Pulni odam yaratadi, odamzotni pul emas. Toki ong o'smas ekan, taraqqiyot asrida sizlarni kasriga oqsab yuraveramiz. Vaz cho'zildi, turamiz. O'lay agar tushunmadim. İş bitti mi akası? Ya bu kanakası. Abir marta kelamiz olamga. Menam dam olay, odamda. Bugün choyxona bor ha. Guvohnomani olamizda. Gapni pulini olaylik. A to'yda o'tkazib olaylik. Mana xizmat qilyapmiz. Jiyanni uzatyapmiz. Kuyov nozik tabakan. Mebeli qimmat ekan. Sal qarzga botib qoldik. Qiz uzatgan biladi. Prava kutib turadi. Endi yangilashingiz bo'ladi. Mashinda moy pishgan. Bu moyni yangilashga. Nima qilamiz qishga? Balon kalku bratishga. Bugun tug'ilgan kunim. 50 ni urdik inim. Bozor cho'ntakni urdi. Ey, shuncha cho'zdik bo'ldi. Bugun o'ting soat 5 ga. Bugun futbol bor kechga. Klient bor, chorvoq, bochka. Endi qaytaman, to'shni. Bir dam olib kelaman. Keyin provaga o'taman. Million marta aytaman. Har ishning o'z vaqti bor, hammani ham haqqi bor istaganda yashashga. Bitta guvohnomani yangilashga vaqt topolmasa ya odam. 24 soat shudam ishlayapti vazirlik. Eng so'nggi mijozgacha. Bizga ish bu, sizgacha. Umuman farqi yo'qmi? Yangilik taraqqiyotni bitta odam yaratmaydi. Unga butun xalq mas'ul. Birlashmagan xalq mas'ul. Gaplarim do'g'i emas u, gapirmasam bo'lmasdi. Bu gaplarim hammaga. Guvohnomasi borlarga. Ayniqsa beg'amlarga. Vaqt bemalol pallada, guvohnomani yangilang. Yana o'zingizlar bilasizlar. Men odillardan o'tdim, shuncha gapirdim, kutdim. Qaha, boryapman. Harakatni boshlanglar bo'pti. Men endi uyga ketdim.